بسم الله الرحمن الرحيم دعوة حود حود عليه السلام نين شاقرق لارا يعني الله تعالى إبادة خلش لك أوز قوم لارن شاقرق لارا وقام هود في قومه يدعى ويقول خود عليه السلام أوز قوم لارن إجدا دعوة خلب وشندي آيت تردلر قائم بولدلر يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره خود عليه السلام إجدلر كي أي قوم الله كي إبادة خلنجس مالكم من إله غيره سيزلر اوچون اوندن اوزگه بران إله يوقتر ديب ايتدلر وقال هود خود عليه السلام يلا ايتدلر يا قومي كيف تعبدون الحجارة ولا تعبدون الذي خلقكم اي قومم قنده قلب تاشك إبادت قلي يبسزلر سيزلر نياردكن ذاتك إبادت قلمي يبسزلر يا قومي هذه الحجارة التي نحطموها أمسي كيف تعبدونها اليوم ey qavmim ushbu toshni sizlar kecha yasab oldinglar bugun esa qanday qilib ibodat qilyapsizlar ya'ni o'zi yasab olgan toshga o'zi ibodat qilishlik azgina inson kallasini tuzatishga to'g'ri keladi bir tekshirib olish kerak qanday qilib o'zi yasab olgan toshga o'zi sig'insa innalloha xalaqakum va razaqakum va baraka lakum fil amvali wal avladi wal harsi wan nasl albatta alloh sizlarni yaratdi va sizlarga rizq berdi va sizlarga mollarda barokatni berdi mollaringizda barakatli qilib qo'ydi val avladi va farzandlarda bolalarda val harsi va ekin tekin va nasl va naslda alloh taolo sizlarga baraka ato etdi va ja'alakum xulafa min ba'di qawmi nuh va razaqakum quvvatan fil jism va sizlarni nuh qavmidan keyin o'rinbosar qildi alloh taolo va sizlarga badanda quvvatni rizq qilib berdi ya'ni taningizga kuch quvvatni berdi. Kana min haqqi hazihi ni'ami an ta'budu Alloha va la ta'budu g'ayrahu. Endi aytayaptilarki, Alloh sizlarga quvvatni berdi jismda. Mollaringizga, bolalaringizga ekin tekin va naslda barokatni berdi Alloh taolo. Endi nima bo'ladi? Kana min haqqi hazihi ni'ami. Ushbu ne'matning haqqi an ta'budu Alloha va la ta'budu g'ayrahu. Allohga ibodat qilishingiz undan o'zingizga ibodat qilmasligingizdir. Inna hazal kalbal lazi tarmuna ilayhi bi'azmin la yufariqu baytakum wa yatba'ukum kadh-dhill. Endi misol qilib keltiryaptilar. Mana bu it deyaptilar. Qaysiki sizlar unga suyakni otadigan mana bu it uylaringizni ajrata olmaydi. Ya'ni qaysi biri sizni uyingizligini bilmaydi. Bu seni uying, bu seni uying deb ajrata olmaydi deyaptilar. Wa yatba'ukum kadh-dhill. Va sizlarga soya kabi ergashib yuradi. Ya'ni itni aqli yo'q demoqchilar. Hozirgi o'sha ot qavmini da'vat qilayotgan itga o'xshatyaptilar. Afara'aytum kalban yatruku sayyidahu va yadhhabu ila g'ayrihi. Bir itni ko'rdingizmi? Hojasini tashlab qo'yib boshqasiga ketadigan. Ya'ni xo'jayini yaxshi tanib oladi u. Boshqasiga ketib qolmaydi. Afara'aytum hayvonan ya'budu hajaron. Afara'aytum hayvonan yasjudu li sanamin. Toshga ibodat qiladigan biron bir hayvonni ko'rganmisizlar? Yoki butlarga sajda qiladigan biron bir hayvonni ko'rganmisizlar? Halil insani azallu minal hayvan. Endi inson zoti hayvondan xorroqmi? Ya'ni biron bir hayvon na toshga, na but sanam ibodat qilmaydi-ku, lekin insonni aqli bo'la turib bu tosh va butlarga ibodat qilishligi qanchalik to'g'ri demoqchilar? Am huwa ajallu minal hayvan? Yoki u hayvondan ulug'roqmi? Hayvonga o'xshatyaptilar. Bu sanamlarga ibodat qiladiganlarni. Vallohu a'lamu bis-sawab.